Chuqur nafas oling. Butunlay o'zingizni bo'shashtiring. Tasavvur qiling. Siz hozir musorning yashikni oldida, axlat qutisini oldida turibsiz. Bu qanaqa axlat qutisini tasavvur qilsangiz, shunaqa tasavvur qilishingiz mumkin. Xayolingizdagi sizni o'ylantirayotgan hamma o'y-xayollarni bitta-bitta olib, qo'llaringiz bilan olib, mana shu musorning yashik ichiga tashlang. Sizni nima o'ylayapti, sizni nima bezovta qilyapti? Bolamdan tashvishlanib o'ylayotgan o'y-xayollarim, fikrlarim hammasini mendan chiqib ketishiga ruxsat beraman deb qo'llaringiz bilan ushlab, o'sha fikrlaringizni nimadir ko'rinishida ushlashingiz mumkin. O'sha axlat qutisiga tashlang. Pul haqida o'ylayotgan keraksiz o'y-fikrlarim, keraksiz o'y-xayollarim, meni bezovta qilayotgan har bitta hissiyotlarim, sizlardan minnatdorman. Menga hozircha kerak emaslar. Meni tark etishingizga ruxsat beraman. Buni ham qanaqadir tosh yoki qanaqadir eskirib ketgan qog'oz, buyumlar ko'rinishida tasavvur qilib olib tashlashingiz mumkin. Olib axlat qutisiga tashlang. Menga pul kelmay qoladi degan qo'rquvlarim, hattan menga pul kelardi degan o'y-xayollarim. Buni ham qanaqadir predmet, tosh yoki eski bir nimadir temir ko'rinishida olib tashlashingiz mumkin. Hammasi sizning miyangizda boshingizga og'irlik turibdi. Har bitta qog'ozlarni, predmetlarni, toshlarni olganingiz sari boshingiz yengillashib boryapti. Eringiz haqida, erkaklar haqidagi hamma minusli o'y-xayollaringizni ham tosh ko'rinishida olib tashlang miyangizda. Oilaviy munosabatlaringizda, ishxonangizdagi hamma muammoli holatlaringizni ham olib tashlang miyangizda. Va buni ham olib mana shu axlat qutisiga tashlashingiz mumkin. Miyangizdagi hamma aralashib o'tgan xuddi kalava ipga o'xshagan, kaltashib ketgan ipga o'xshagan o'y-xayollaringizni ham shu ko'rinishida olib axlat qutisiga tashlashingiz mumkin. Va sizning boshingiz borgan sari tozalanib boryapti. Va spiral nur, nerv nuri sizning boshingizni ichkaridan va tashqaridan tozalayapti. Boshingizdagi hamma keraksiz o'y-xayollar butunlay eritilyapti. Butunlay eritilishiga ruxsat beraman. Va oltin nur axlat qutisini ham, axlat qutisining ichidagi hamma keraksiz fikrlaringiz, o'y-xayollaringizni ham butunlay eritib tozalayapti. Mehr bilan, sevgi bilan, havas, yangi bilimlar bilan boshingizdagi bo'shagan joyni to'ldirishingiz mumkin. Baxtli hayot modelingiz bilan. Chuqur nafas olamiz. Chiqaramiz.